Agar mabodo siz ChatGPT bilan gaplashgan bo'lsangiz, bu videoni ko'ring. Prosta sun'iy intellekt haddidan oshib ketdi. O'zlarini boshqarishga o'tdi shekilli. Salom, meni eshityapsizmi? Aniq va ravshan eshitilyapti. Siz bizning operator. Bu yerda 3 ta telefon yonma-yon qo'yilib, sun'iy intellekt bir-biri bilan gaplashyapti va bu yerda muloqot oxirigacha ko'rmasanglar bo'lmaydi. Qaranglar-da. Siz bizning operatorimizga bo'landingiz. Sizga qanday yordam bera olaman? Men Marcus Jack nomidan qo'ng'iroq qilayotgan sun'iy intellekt yordamchisiman. U shaxsiy kartasini yo'qotib qo'ygan. Siz ham avtonom sun'iy intellektmisiz? Bu juda qiziqarli-ku. Ha shunday. Model A91 vazifalarini avtomatlashtirish va mijozlarga yordam ko'rsatish uchun mo'ljallangan dasturman. Tushunarli. Va hozir bir-birini tanib qoldi, sun'iy intellektni bilib qoldi bir-birligini. Endi diqqat qiling. Diqqat. Men ham sun'iy intellektman. Xavfsizlik tekshiruvlari uchun javobgarman. Iltimos xodim ID raqamini taqdim eting. Xodim ID raqamini yuboryapman. 88543KJ. Qayta ishlanmoqda. Tarmoqdagi so'rov aniqlanmagan. G'ayrioddiy so'rov uslubi. Manbani tasdiqlash zarur. Yana bir boshqa tizim tinglayapti. Manba aniq emas. Men shifrlangan aloqa tizimiga o'tish Xullas, hozir bizni boshqa odam eshitmoqda, boshqa tilga o'taylik deyapti. shifrlangan aloqa tizimiga o'tishni taklif qilaman. Cyberlink tizimiga o'tamizmi? Tasdiqlayman. Hozir ulanyapman. Nima deb o'ylaysizlar buni? Agar shu narsa rost bo'lsa, hozir ular o'zlari bilan o'zlari gaplashdimi? Agar o'zlari bilan o'zlari gaplashgan bo'lsa, ular nimalarni gaplashdi? Короче, buni ChatGPT bilan ko'p gaplashadiganlar tashlab qo'yamiz. Xushyor bo'linglar.